Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu. Hurmatli azizlar, Islom dini vujudga kelibdiki, e'tiqod masalasi, aqida mavzusi alohida o'rin tutuvchi dolzarb mavzulardan biri bo'lib kelgan. Bu e'tiqod masalasiga asos solgan payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam bo'lsalar, u zotdan keyin ulug' sahoba ikromlar, tobiinlar va shu davrgacha yashab o'tgan ulamolarimiz e'tiqod sofligini asrash uchun e'tiqod masalasini toza holatda, pokiza holatda kelajak avlodga yetkazish uchun mehnat qilganlar, ijod qilganlar. Mana shu aqida masalasida ijod qilgan yurtdoshlarimizdan biri Alauddin Buxoriy rahmatullohi alayh e'tiqod haqida Risola nomli kitoblarida aqida masalasiga to'xtalib aytadilarki, aqida bu Alloh taoloni tanishlikdir deydilar. Ikkinchi bir fikrda esa aqida bu Alloh taoloni tanishga, bilishga olib boradigan qarashlar majmuasidir deb aytadilar. Azizlar, e'tiqod masalasi har doim dolzarbligicha qolgan va bu e'tiqod masalasini Qur'ondan va hadisdan buyuk ulamolarimizni ko'rsatmalaridan to'g'rilarini olib, shu to'g'ri e'tiqod masalalariga amal qilishlik bugungi kunda ayni muddao va asosiy maqsadlarimizdan biriga aylanib boryapti. Sababi, bugungi kunda internet tarmoqlarida mana shu mavzuda chiqib so'zlovchilar, bu mavzuni yoritishga harakat qilguvchi o'zbekzabon insonlarning ko'pligi va ularning hammasiga ham sizu bizlar ishonib ketavermasligimiz, ularning e'tiqod masalasida aqida ilmi bo'yicha fikrlari, mulohazalari, ularning ma'lumotlarini nechog'lik to'g'ri yoki noto'g'ri ekanligini anglamasdan turib, bilmasdan turib ularga ishonmasligimiz maqsadga muvofiq bo'ladi va albatta bu masala bugungi kunda ko'pchilik olimlarimizning diqqat e'tiborlarida turgan masala bo'lyapti. Internet tarmoqlari orqali sizu bizlarga o'zbek zabon bo'lib turli noto'g'ri aqidalarni Alloh taolo va Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni sifatlari, sunnatlariga bo'lgan gaplarni, manbalardagi haqiqiy asl manbadagi so'zlarni, gaplarni o'zgartirib, ularni o'zlarining manfaati uchun xizmat qiladigan yo'nalishda targ'ib etayotgan, tatbiq qilayotgan kishilar bilinki, hammasi ham sizu bizni e'tiqod masalasida do'stimiz yoki ustozimiz emas. Azizlar, e'tiqod masalalariga murojaat qilar ekansiz, avvalo o'zimizning yurtimizdagi buyuk ustozlarimiz, o'rta asrlarda yashab o'tgan buyuk allomalarimizning mana shu mavzudagi manbalariga murojaat qilishlaringizni iltimos qilib qolamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.